Assalomu alaykum hurmatli futbol akfa kuzatuvchilari. Bugungi montajimiz Farg'ona viloyati So'x tumanida bo'lib o'tyapti. Bu yerga teraska olib kelib berganmiz. Tranzit 306 da. Razmerlarni eslatib o'tamiz. Bu yerga bir qanotli eshik qo'yganmiz. 90 ga 290 balandligi. Ruchkalari Graf firmasiga tegishli, ochilib yopilishlari cho'tki holatda. Ruchkalarimiz, zamoylari ham Graf firmasiga tegishli. Bunisini razmeri 90 ga 290 eshigi, 140 ga 205 romi bo'lgan. Ayniklari 2 qavat yo'dvida bo'lgan. Ochilib yopilishlarini ko'rishingiz mumkin. Oradagi zazorlari ham yo'g'onisi cho'tki bor. Ichlariga penalarni aylantirib sepilgan. Keyingi romimiz razmeri 235 ga 205 balandligi, 4 ta ko'zli bo'lgan, o'rtada bitta ochilishlik. Bularda ham 2 qavat oynak. Ochilib yopilishlarini ko'rishingiz mumkin. Podagonliklarini o'rnatib berganmiz. Podagonliklari o'ta ideal holatda tushdi. Hamma yo'g'i xudo xolasa cho'tki bo'ldi. Bunisi 235 ga bu ham 205 razmerlari, 4 ta ko'zlik, o'rtadan bitta ochilish bo'lgan. Deyarli hammasi bir xil. Bitta teraska ko'rishingiz mumkin. Ustunlari, zazorlari, penalari hamma yo'g'i uyda egalariga ma'qul keladigan qilib, samigilarni o'zimizga yoqadigan qilib, chiroyli qilib qo'ydik. Ko'rishingiz mumkin. Buni ham ochilishlari xuddi shu holatda. Bularga qora akril svet delfin. Xuddi shu rangda oshiq-moshiqlarini ham ishlatganmiz. Podagonliklarimiz choklariga ahamiyat berilgan. Ularning ishlari yaxshi, xudo xolasa. Buni ham razmeri xuddi shunaqa 236 ga 205. Bu ham 4 ta ko'zlik, bitta ochilishli bo'lgan. Ochilib yopilishli girobkalarini ko'rishingiz mumkin. Zazorlar mana. O'ta chiroyli holatda bo'ldi. Xo'p, bu tomondagi teraskamiz 217 ga 205 bo'lgan. Bu ham 4 ta ko'zlik, bitta ochilishli, podagonliklari splashnoy bo'lgan. Bu yerda eshigimiz bor. Bu eshigimiz ham 90 ga 290 balandligida bo'lgan. Zamoylari, ruchkalari Graf firmasiga tegishli. Taglarini lambra bilan to'sib berilgan. Penalari atrofligicha aylantirib sepilgan. Tunuka fonlari o'rtalari tunuka bilan to'sib berilgan. Prosta imzo fabrika. Endi nimam bor, atrofasim bor. Men zavod qo'yimda imzo aklatlar Yonidagi romi 140 ga 205, narigisi 217 ga 205. Buni ham ustunlarini to'sib bergan. Tepa tunuka fonlari mokri asfaltga oq kompozitsiyada bo'lgan. Taylarni ham shunga mo'ljallab qilib berdik. Ustunlarning orasini ham mana to'sib berganmiz. Iloji boricha qo'ldan kelgancha chiroyli qilib berdik. Bu umumiy ko'rinishi mana. Liniyalarga ahamiyat berasizlar, hammasi bir xilda bo'lgan. Choklari hamma yo'g'i chiroyli chiqdi. Qaytarib o'tamiz, biz Farg'ona viloyati So'x tumanidamiz. Bu yerga olib o'tish ancha-muncha mashaqqat bilan bo'lyapti. Chegara xodimlariga ham alohida rahmat, yaxshi kutib olishyapti bizni. So'x ahliga alohida rahmat, juda mehmondo'st xalq ekan. Chiroyli. Eng shiddatli joyi manzara, tog'larning tagida barhavo.
PM2 zarrachalari bitta 21% ekan. Eng qizig'i. Ob-havoni tiniqligiga gap yo'q. Shu bilan bugungi birinchi montajimiz o'z nihoyasiga yetdi. Hozir yana keyingi montajimiz sari yo'l olyapmiz.